Qanday so'rov istagingiz bo'lsa, yolg'iz Allohdan so'rang. Buyuk Robbingizga yuzlanib, qabul bo'lishiga aslo shubha qilmagan holda duo qiling. Alloh taolo har bir ishga qodirdir. O'tgan solihlardan biri aytadi: "Allohga shu qadar ishonch bilan duo qilamanki, agar tog'ning silkinishini so'rab duo qilsam, o'sha zahoti tog' silkinishiga ishonaman." Har bir ishga qodir bo'lgan Alloh taologa ishonchingiz qani? Boshiga mushkul tushgan, yordamga muhtoj bo'lgan, kasalxonada o'lim bilan kurashayotgan, og'ir kasallikka chalingan, o'zining muammosidan boshqa kattaroq muammo yo'q deb bilgan ey banda, Alloh seni eshitib turganiga va duoingni albatta qabul etishiga to'liq ishongan holda duo qil. Albatta Alloh eshitadi. Duolaringni qabul etadi. Bunga shak shubha yo'q. Sizga bir kichik sirni oshkor qilayman. Juma kunida shunday bir vaqt borki, Allohdan nimani so'rasangiz albatta beradi. O'tgan solihlar bu soatni hech qachon qo'ldan boy bermasdilar. Ular agar odamlar bu vaqtda duolar ijobat bo'lishini bilishganida edi, uni hech qachon o'tkazib yubormasdilar deb aytishar. Olimlardan biri aytadi: "Juma kuni asr bilan shom orasida duo qilganimda, Robbim duolarimni ijobat qilaverdi. Hatto Robbimdan biron narsa so'rashga uyaladigan bo'lib qoldim." Uyda, ko'chada, masjidda yoki mashinangizda bo'lsa ham, juma kuni ko'p duo qiling. Allohdan nimani so'ramoqchi bo'lsangiz, so'rab qoling. Albatta, duoning qabul bo'lishi faqatgina juma kuni bilan cheklanib qolmaydi, lekin shunday vaqtlar borki, unda qilingan duoning ijobat bo'lish ehtimoli yuqoridir. Masalan, azondan keyin, Ramazonda, kechaning 3dan 1ida, qiyinchilik vaqtida qilingan duolar tez ijobat bo'ladi. Alloh taolo bunday marhamat qiladi. Yoki mustar, ya'ni nochor odam duo qilganda ijobat etib, uning mushkulini oson qilgan hamda sizni yer yuzida xalifa qilgan zot yaxshimi? Alloh bilan birga boshqa iloh bormi? Qanchalik oz eslaysizlar ha? Naml surasi 62. oyat. Badr jangi kuni 313 nafar musulmon mingga yaqin mushrikka qarshi urushga chiqqanida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Alloh taologa tazarru ila yolvorib duo qildilar: "Allohim, menga bergan va'dangni o'zing ro'yobga chiqargin. Allohim, men va'dangdan umidvorman. Allohim, agar ushbu guruh halok bo'ladigan bo'lsa, senga yer yuzida ibodat qiladigan hech kim qolmaydi." Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning Allohga qattiq yolvorib duo qilishlarini ko'rgan Hazrat Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu: "Ya Rasululloh, o'zingizga rahmingiz kelsin. Albatta Alloh sizga va'da bergan narsasini ro'yobga chiqaradi", dedilar. Alloh taolo Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning qilgan duolarini ijobat etdi. O'shanda Robbingizdan madad so'raganingizda sizni so'rovingizni ijobat qilib, albatta men sizlarga ketma-ket keladigan mingta farishta ila madad beruvchiman, dedi. Anfal surasi 6. oyat. Ha, Alloh har bir ishga qodir. U zot har qanday qiyinchiliklarni yengil qiladi. Yopiq eshiklarni ochib qo'yadi. Alloh eshitayotganiga va albatta qabul etishiga aniq ishonch bilan duo qiling. Allohim, menga yaxshiliklar eshiklarini och, mushkullarimni yengil qil, deb ayting. Unutmangki, yolvorib duo qilishingizga qaramasdan duoingiz ijobatining kechikishi umidsizlikka tushishingizga sabab bo'lmas. Chunki Alloh taolo sizga emas, uning o'zi ixtiyor qilgan narsani va siz istagan vaqtda emas, uning o'zi istagan vaqtda ijobat qiladi. Allohim, rizqim osmonda bo'lsa tushirgin, yerda bo'lsa chiqargin, uzoqda bo'lsa yaqin qil, yaqinda bo'lsa oson qil, oz bo'lsa ko'paytirgin, ko'p bo'lsa barakotli qilgin. Alloh duolaringizni ijobat qilsa, sizga barcha yaxshiliklar eshiklarini ochib qo'yadi. Kim Allohdan so'ramasa, Allohdan yuz o'girsa, o'ziga o'zi zulm qiladi. Kim Allohni yo'qotsa, yana nimani topishi mumkin? Agar kim Allohni topsa, nimani ham yo'qotadi? Siz butun olamlarning yagona yaratuvchisi bo'lgan zotning bandasisiz. Alloh taolo bandalariga nisbatan juda mehribon va rahmli.